biz bir necha kishi o'zimiz yashab turgan shahardagi muhtoj miskin oilalarni o'rganib ularga moddiy ko'mak berishga harakat qilamiz moddiy mablag'larni shu shahardagi boy va sahiy insonlardan yig'amiz yig'ilgan mablag'dan ba'zan benamoz ibodatda yo'q kishilarga yoki ota aroqxo'r ona va bolalar esa ibodatda bo'lgan oilalarga ham bersak bo'ladimi deb o'ylab qolamiz qo'limizdagi pullar omonat bo'lgani ularni qanday insonlarga bersak shar'an to'g'ri bo'ladi bismillah vassalotu yeah. vassalam ala rasululloh vaad albatta bu yaxshi ish boylardan olib kambag'allarga tarqatish ishi yaxshi narsa bu ee, bu islomni bir uh, tomoni bu ham işte rasululloh sollollohu alayhi vasallam musulmonlarni boylaridan olib kambag'allariga yetkaziladigan narsa albatta bu ishda ishlagan odamlar albatta omonatli bo'lishi kerak xiyonat qilmaydigan e, samimiy sodiq ya'ni rostgo'y odamlar bo'lishi kerak birovni haqini yemaydigan ular ishonib topshirgan narsani o'zi joy joyiga yetkazib beradigan bo'lishi kerak endi bu masalada uni albatta namozxon bo'lishini shart qo'yish to'g'ri emas birinchidan hozir masalan har qanday diyorni olaylik muhtoj odamlarni hammasini nima qilinganda aksar benamoz yoki hozir aytilngandak ota benamoz farzandlari toatda bo'lishi mumkin yoki xotini toatda bo'lishi mumkin e, shuning uchun bu, bu umumiy masalan holatda mo'min odamlar bo'layotgan bo'lgandan keyin ahli qibla bo'lgandan keyin shu narsalarga bir yaxshilik yetkazib berishni zarari yo'q har qanday rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki har qanday tirik jonda ajr bor hattoki muallafati qulub uchun kofirga bersa ham odam ajr oladi kofirga bersa ham ajr oladi ya'ni uni islomga targ'ib bo'ladi o'sha narsani berilsa islomga targ'ib qilgan bo'lasizki islomda shunday muhtojga yordam beradi boylar qarab o'tirmaydi qo'shnisini ochdan uh, qiynalib o'tirganini ko'rgan iymonli uh, odam hech qachon o'sha narsaga qarab chidab o'tirmaydida albatta yordam beradi degan tushunchani odamlarga agar o'rgatilinsa o'sha oluvchi odamlarda ham dinga muhabbat paydo bo'ladi keyin ularda ham bir o'y uh, fikr paydo bo'ladiki mana shunaqa ekan mana shuncha odamlar yaxshi odamlar ham bor ekan hayotda degan bir da'vat bo'ladi ularga ham shuning uchun yaxshisi o'sha odamlarga berish paytida bir tushuntirib masalan islomni bir, bir yaxshi tomonlarini u odamni ham halollikka poklikka taqvoga tezlab berilsa bu ham yana bir yaxshilik da'vat yo'llaridan biri bo'lib qoladi umuman olganda bersa bo'ladi inshaalloh masalan xotin bola chaqasi toati ibodatda bo'lsa ota alkash bo'lsa endi nima farqi bor bu bolalar nima qilishi kerak bolalarda nima ayb endi shuning uchun unga pul bersangiz ichib qo'yadigan bo'lsa pul bermangda bolalarga yeydigan masalan go'shtmi yoki guruchmi yog'mi qilib turib ehtiyojlarini bitiradigan narsalarni bersa ya'ni maqsadga muvofiq bo'ladi vallohu alam